Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Chorvador YouTube kanalining hurmatli obunachilari. Sizlar bilan mana navbatdagi baqilayotgan Greyford buqalarimizni ko'rib o'tamiz. Bu mollarimiz olinganiga 15-16 oy bo'lib qoldi. Bu mollarimiz somon, silyoz, kunjara, kepa yeb kelishyapti hozirgi kunda. Ko'rishlari mumkin. Greyford xudo xolasa yaxshi toza parodasidan. Jonivorlar hozir adashmasam rosa kura yorib shunaqa paytda yoryaptimikan yo. Yerga yaqin to'shli polvon bo'zaylar. Bo'zaylarimizni mana fermer ukamiz Mashhurga baqib kelyapti. Hozir mana somonlarni qirqyapti, mayin qilib. Hozir Mashhurga charchamayapsizmi uka? Albatta. Bo'zaylar nimalar beryapsiz endi Mashhurbek? Somon, kepa, kunjara, sho'rxa. Sho'rxa beryapsizlar. Yaxshi sho'rxada o'zi sho'rxa kunjara kepa bo'lib aralashtirilsa o'zi eng zo'ri ham shu o'zi mening fikrim. Chunki ashni yeganman shunaqa tez o'zgaradi-da. Endi hozirgi kunda ular narxi baland. Shu sababli endi ularni oz-ozdan qo'shib silyoz kunjara kepani ko'proq qo'shib bergan yaxshi. Chunki hali yemni narxi arzonroq bo'ladi, lekin natijasi yaxshi bo'ladi xudo xolasa. O'zi sho'rxa kunjara kepay rosa qovushadi, bir-biriga qovushib. Hali yem ham shunaqa hali kuchli, jirli yem bo'ladi. Mollar ham yaxshi, xudo xolasa ancha ta'til ko'sti emasin. Uzun buqa mana. Jonivorlar. Xudo xolasa bular shu qurbonlikkacha baqamiz deb turibmiz inshaalloh. Mashhurbek. Qurbonlikkacha bular inshaalloh 800 kilo uni bosadigan bo'lib ketadi, xudo xolasa. Bundan ham 900 kilo 1 tonna olib ketsin, iloyim. Hozir ham yaxshi ancha keyin bu qolar. Jonivorlar. Bular shu ertalab kech payti yem berasizlar. Suv o'zini berasizlar, bo'ldi. Mana oxiri ham ozgina somonlari qolibdi. Endi somonlar yeri hisobiga mollar oshirib qo'yapti, to'g'rimi? Yog'och bo'lib qolyapti. Somonni uyutib beryapsizlarmi yo silyoz aralashtirib? Dimlab qo'yapti. Silyoz o'zini parida yumshab turib. Qancha birar kun turami silyoz bilan birga? Kech payt yem bergandan keyin tayyorlab qo'yamiz. Yana kech payt berib turib, ertaman berib, yana tayyorlab qo'yamiz. Bir mahal oldin uni tayyorlab qo'yasizlar. Kunjara kepayni keyin beryapti, qo'shib berasizlar. Qanchadan kunjara kepay berilyapti ular? Oq baqirda yarimtasida. Endi kiloga qancha? 1 kilo, 1,5 kilo chiqadimi o yarim pax? Bir mahaliga 1,5 kilo bittasiga. Kepaychi. Kepa ham shunaqa. 5-6 beramiz u. Shuni sarab baqirda. Qaysi mo'mi sariq paqir? Shunda 5-6 marta sepamiz. Shu paqir 2 oyga 5-6 misol 6 ta sepilsa ham bunga bir qancha 2 kilosi ham? Yo'q, 2 kilosi sig'sa u bir kundami, bir mahaliga? Bir mahaliga. Yo'q, 2 kilo sig'maydi ekan. Bunda 1 kilo, 1,5 kilo sig'amikan u. 5 adashyapsiz, mana shu o'ta ko'payib ketadi-yu, 6 ta bersanglar 2 kilodan 12 kilo olib ketadi. U vashi ko'p degani u vallahi. Mana shu paqirda berilar ekan, bir 4 kilo bersanglar kerak balki. Yaxshi mollar o'zi yaxshi yem ham yeyapti ekan, shuning hisobiga mollar ham yaxshi o'zgaryapti ekan, ko'rsangiz mana. Old orqasi keng, to'shli, yelkali buqalar ekan mana. Jonivorlar, xudo xolasa foizni ham yaxshi beradi bunday buqalar. Qorni yo'q, mana ko'ryapsizlar, o'ta qorni tortilgan. Yaxshi buqalar. Alloh barakasini bersin, hammamizga nasib qilsin.